Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ahli YouTube, assalomu alaykum. Amu daryo bilan Sirdaryoda shu yonida yashaydiganlar. Sizlar bilan men Oybek Qosimov. Bugungi videoyim bir oyda taxminan eng kam 300 dollar, maksimal qizda 500 dollar bundan ham oshsa bo'ladi, shuncha srednisini gapirma. I sezon ichida taxminan 1200 dollar bilan 2000 dollar atrofida topadigan biznes. Ya'ni o'zimizni Madden stanoy ko'mir briket biznesi qish kelyapti. Qishga addushi sezon. Qishda bilasizlar, ko'p ishlar bo'lmaydi, lekin bu ish qishda ishlaveradi. Endi bu stanoy Madden Oybek Qosimov. G'irt o'zim o'ylab topganman. O'zimi shaxsiy ixtiroyim. O'zimnikini ushlab turib gapirayapman, yana birodikini ushlab turib gapiryapti, o'ylamanglar. Rangi ham hamma yo'q, o'zimniki. I gapiradigan gaplarim ham o'zimniki. Chunki ko'p shunaqa narsa bo'ldi. Qo'shtirnoq ichidagi blogerlar meni gaplarimni ko'rsatib nima qilishar ekan, men uchun qo'shtirnoq deylar. Assalomu alaykum deyman yana bir bor. Xo'p, bolalar, ko'mir briket stanoyiga o'zimiz ixtiro. Bu ixtiro stanoyda ixtiro qilganimga yolg'on bo'lmasa 5 yil bo'ldi. Yolg'on bo'lmasa 5 yil bo'ldi. 5 yil avvalgi qo'ygan videoyim bor. Hoy, to'zi svarshi bo'lib ishlayotgan, hozirgi kunda keyingi oyga sentyabrga uylanayotgan. O'sha ixtimoni ixtiro qilganimda 7 sinf, 6 yil o'tdi. 6 yil bo'ldi. 6 yil avval shu stanoyda ishlayotgan bolani mana shu yil uylayapmiz. Mana shu sentabrda uylayotgan bo'layapti. Mana shuni 6 yil bo'ldi ixtiro qilganimizga. 6 yildan beri bu stanoyda yashayapmiz. 6 yillikda bu stanoyda hali bilasizlar, har birta biznes xatosi bo'ladi. Sopi sinib ketadi, aqa sinib ketadi, bag'a sinib ketadi. Bular sinib ketavergandan keyin o'sha sinmaydigan qilib tashlaganmiz. Ya buni tepyur ishlatsam buzilmaydi bu, to'g'risini aytib beray. Tepyur ishlatsam sinmaydi. Tayin qatira olasiz, to'g'risi. O'shuncha stanoyga konkretni javob garantiyasi bilan 7 yil, 6 yillik mehnat shuni ichida bor. Agar o'sha 6 yoshli uni svarshi bolam qanday qilib yoshligida 7 sinfdagi ishlayotganini ko'rmoqchi bo'lsangiz, Oybek Qosimov na ruskim deb yozsalaring yoki shu videoni oxirigacha ko'rsangiz, men oxirida menga qo'yib qo'yaman. Ana shu yerda o'sha mana shu videoni ixtiro, birinchi ixtiro qilinayotgan jarayonida o'zim ham hatto yoshgina bo'laman. Voy, hozirgi daqiqa semiz bosmanim. Xo'p, stanoyni abzor qilib beraman. Stanoyni briket chiqarib ko'rsatib beraman. Videoda oxirigacha ko'rsangiz, stanoyni sotib olganlar uchun ey, sovg'a ham bor, sovg'a. Nexi bor, Nexi, Nexi. Qanaqa Nexialligini oxirroqda ko'rasiz. Katta videoda obzor boshlandi. Madden Oybek Qosimov stanoyi, stanoy nomi ko'mir briket ruchnoy stanoyga javuncha katta vahimali narsa biz. Bitta kichkina garajga qo'yibam, garajda ham ishlatsiz bo'ladi. Marolona tuberkuloz bolnitsasida. Mana shu stanoyda 5 yildan beri ishlatishyapti. O'sha qitta birinchi ixtiro qilgan paytimda olib ketishgan. Orada 3 yilda kelib bitta restavratsiya qilib berdim. Hozir ham ishlatishyapti. Hozir menimcha gazam keldi ularga 5 yilga. Lekin 1 yillik ichida mana shu stanoydan, birinchi ixtiro qilgan stanoyimdan anaroq qilib aytgan eksperiment ham o'sha yerda bo'lgan. 90 tonna ko'mir kukunini chiqarib yuborishgan stanoydan. Xo'p, mana soplari bizni hamma yo'q garantiyli. Mana ko'mir kukuni. Ko'mir kukuni tayyorlangan, ko'mir kukuniga qo'shiladigan narsalar, hamma narsasi bu bor, buni tushuntirib beramiz. Simidan to'kilyapti. I alohida yana bitta narsani tasdiqlab ketmoqchiman. Xudo xolasa, men bizning ko'mir stanoylarini sotib oladigan bolalar bu yerda meni jamoamga qo'shilishadi. Qanaqa jamoada videoda oxirigacha ko'rsangiz, tushuntirib beraman. Xo'p. Keling, usta bitta chiqaringlar bitta. Mana ko'mir briket chiqardik. Mana hozir proba qilib ko'rasizlar, bizda teshiklari bor mana. Mana shu teshiklarni evaziga o't yonadi. Qanday qilib o't yonishini ham oxirigacha ko'ringlar, uni ham videosi oxirida qo'yiladi. Mana soling ko'mir kukunini bir solaymi, chiqaringlar o'zimizning stanoydan. 2 kishi ishlaydi. Minimum 2 kishi, 3 kishi bo'lsa yana ham zo'r bo'ladi, lekin 2 kishi ham bir kunda 1000 ta chiqaraveradi bemalol. Boshlanishiga ozroq chiqaradi, keyin-keyin sekin-sekin hali o'zi o'pib toshgandan keyin bir hafta 10 kundan keyin 2 kishi bemalol 1000 ta chiqarsa bo'ladi bir kunda. 1000 tadan oshirsa bo'ladimi? Endi bitta joyda 1.5 mingtagacha oshirishdi. Undan ham ertalab 7 dan kechqurun 9 gacha ishlab turib 1.5 mingta qo'yishdi. Undan ko'p qo'ygan odam yo'q. O'shuning uchun haligi 2 mingta qo'yadi deb nimalarga ishonmanglar. Ey, o'ldirdingiz-a. Bunday qo'rqmasdan ishlatavering, dangurdan qo'rqildi. Oling. Bu sinib ketmaydi. O'zidan yig'layapsizlar uni. Haligi mashani silayotgan silayapsiz-da. Chiqaring, darzlar ishlatinglar endi konkretni. Endi xodimimiz yangi, bitta picha o'shuncha to'g'ri tushunasizlar. Hali bu stanoyda
Stanoyda stanoy duhun olgan yo'qda, stanoy bag'i duhun olib turib qoldi. O'sha qo'qiyapti. Oldingi avvalgi stanoylarni ko'rganmisizlar? Bitta urib turibsin echkani. Bamja chiqargan bo'lsa shu nechinchi birga chiqar ekaningiz? Bir 10-chi bormi? Hali 10-taga ham chiqmagan. 10-ta chiqarmayotgan briket bola bo'ladi. U 100-ta chiqar ekanini videosini ko'rlang, yana ham bo'ladi. Bo'ladi. Bo'ladi, bo'ldi, bo'ladi, yetadi. Qo'ying, narigi videolarni ko'rib olishadi. Mana. Bunker Premier'ni 7-ta 8-ta briket chiqadi. Shu briketni orqasidan mana briket. Xo'p, qanday qilib sotilishi? Ozma oldiga o'tib olay, sizlarga yana bir yo'li qilib tushuntirib beraman. Qancha vaqtda ko'mir briket yonadi? Qancha vaqtda sotiladi? Qanday qilib sotiladi? Yonishi bitta briket minimum 4 soat yonadi. Bunga ham garantiya javob endi bu angrenni ko'miriga javob. Agar orada Qirg'izistonda yoki Qozog'istonniki, Qozog'istonnikida bizda bitta muammo bo'ldi. Qozog'istonni ko'mirda jiccha qiynalish, briket chiqarish qiyin bo'ldi. O'shuning uchun paka Qozog'istonga hozir uy deyalman. Qirg'izistonni ko'mirda chiqarilyapti. To'g'risi, Qirg'izistonda, Tojikistonda chiqarishyapti, simida. Kami 3 soat konkretni yonadi. Angrenni ko'mir bilan 4 soat konkretni yonadi. Bundan ham ko'p yonish ehtimoli bor. Qanday qilib yonayotganini aytgandek, o'sha yana oxirgacha ko'rasizlar. Xo'p, endi sizlarga hozir bitta zo'r yangiliklarni aytaman. Undan keyin haliga aytgan sovg'am, mana shu stanovlarni sotib olayotgan odam uchun sovg'a Nekkidni ko'rsataman, Nekkidni uni ham ko'rsataman. Tak. Xo'p, qanday qilib biznesni buni sistemalashtirib qo'ysa bo'ladi? Sistema degani, masalan, mana biz yeymiz, hamma yo'q chiqib ketadi. Bu sistema. Bu tabiiy hayotda yaratilgan sistema, yaratgan ega ham sistema. Xuddi shunday bu biznesni ham sistema qilishni bilaman. Men sistema qilish uchun 10 ming, 20 ming dollar kallamga tiqib yordim. Xuddi shu biznesni sotib olayotgan odamlarga ham qanday qilib buni sotish, qanday qilib sotuv skriptlari, bitta narsani tushuninglar. Men sotish bo'yicha trening o'taman. Sotadigan treningimda o'zi narxi 300 dollar turadi. 300 dollar sotish treningi. Mana shu stanogimizni sotib olgan odamlarga sotish treningi bepulga beriladi. O'sha men beradigan formulalarni, mana shuni ishlaydigan bu formulalarni любой boshqa biznesga qo'llasangiz ham men sizlarga garantiya beraman, kami 75% to'g'ri keladi. Bu sotuv skriptlari 70 daromad любой biznesda kamida 30% ga, kamida 30%. Men yo'q bizneslarda 120, ya'ni 200% gacha daromadni oshib bergan. Xo'p, bizda buni sotib olganlar uchun alohida skriptlar beriladi. Alohida ko'mir briketchilarda gruppasi Oybek Qosimovda stanovni sotib olgan Telegramda ko'mir briketchilar guruhi bo'ladi. Ona shu guruhda ichida kim qanday opitlarini, kimda qanaqa nima bo'lyapti, kim qanday sotyapti, hammasi bo'linishadi. Ya'ni siz stanovni bizni sotib olganingizda siz o'zingizga bo'lmaysiz. Siz bilan birga Oybek Qosimov jamoa komandasi bo'ladi. U komandaning ichida men o'ziman bo'laman. Ya'ni kamida hech bo'lmasa bir oyda 2 kun vaqtim ajratib, 1-2 soat vaqtim ajratib, guruhga kirib, kimda qanaqa savollar, nimalar o'yg'angan bo'lsa, o'rtada muhokamaga jiddiy yordam berishga harakat qilaman. Men bo'lmagan taqdirda ham men obязательно kiraman. Men obязательно kiraman, uning orasida meni yordamchilarim sizlarga sotuv skriptlarini ishlatishdi, stanovda ishlatishdi, stanovda muammolarini, любой stanovda chiqayotgan muammoni yordam berishadi. Xo'p. Stanov narxi necha pul? Stanov narxi necha pul? Stanov narxi hozir kundagi narxi 3 million 900 ming so'm, 3 million 900 ming so'm. Stanovda hozirgi narx sotib oladigan bo'lsangiz. Plus sizlarga konkretni sovg'a. Agar 30-oktabrgacha to'lov qiladigan bo'lsalaring, kim 30-oktabrgacha to'lov qilsa, ularga mana shu bitta balonli Nexia'ni podarka qilamiz. Nexia'ni ko'rilmani. Nexia konkretni zo'r, faqat 30-oktabrgacha to'lov qilganlarga bu Nexia beriladi. Nexia Madin o'zimizda chiqarilyapti, bitta balonlik. Voy. Aravachani o'zi 500 ming, 600 ming turadi. Buni faqat stanovda sotib olganlarga podarka qilinadi xolot. Stanov sotib olganlarga podarkamiz. Oktabrgacha savdo qilganlarga mana shu Nexia'miz podarka qilinadi. Bundan tashqari, biz stanovni sotib olganlarga alohida Telegram gruppaga qo'shiladi biz bilan, ya'ni mening ishtirokimdagi sotuv skriptlarini. Bundan keyin unga sotuv videosi, ya'ni 300 dollarlik mana shu biznesni qanday qilib ko'paytirish, qanday qilib daromadni boshlash treningi bepulga beriladi. Uni mana stanovni olgan odamlar bor-ku. Aniq bu misol uchun sezonli narsa, sezon tugagandan keyin boshqa biznesni ham ana shu skriptlar bo'yicha yurgizib borish ehtimoli bor. Biznesmenni o'ylash mishlaniyasi bo'ladi. Mana sizlarga endi bundan ortib beraman. Nexia, Stanoy,
Telegram'da biznesmenler jamoasi bo'ladi. Jamoamiz ichida bo'lasiz. Sotuv skriptlari bo'ladi, qanday qilib ishlash, qanday qilib muammolari. Voy, bundan ortiq endi to'g'risini aytsam, mehr muhabbat beramiz endi bundan ortiq. Va bizi jamoamizga qo'shilish uchun nima qilish kerak? Buning uchun oddiy narsa, mana bu nomerga murojaat qilsalaring, mani o'zim shaxsiy nomerim, lekin bu shaxsiy nomerimga o'sha anchadan beri javob bermayapman. Yordamchim Alisher sizlarga yordam berib, chiroyli qilib tushuntirib beradi. Qatta nech bir qatga. Zo'r bitta narsa taklif. 3 million 900 ming sizga Nexia podarkasiga. Yo, aka, menga podarkasi kerak emas. Unisi kerak emas bo'lsa, "Ey, balgarkani ishlatmay tur" deyman deb orada so'kinib turman, bo'lib turadi shunaqa. Endi chicha shogirdlar. 3 million 900 ming sizga Nexia kerak emas, menga arabacha kerak emas deydigan bo'lib qolsa, sizga O'zbekiston bo'yicha dastavkasi bepul. Ey, buni ortiq endi berib olmaydi, to'g'ri shunga. Dastavkasi bepul, jamoamizga qo'shilishingiz bepul. Telegram kanalimizda biz briket biznesmenlar kanalimizga sizni qo'shishimiz ham bu ham bepul, i sotuv skriptlari ham beram bepul. Voy, sanoyida hozir zakaz qilib, shuni arabachaga ega bo'ling. Hammasi son chegaralangan. Bizni biznes jamoaga qo'shinglar. Voy. Menimcha zo'r biznes bo'lsa kerak, 500 dollar bilan 1 oydan keyin har oyiga 300 dollar, 400 dollar qilish boshlaysiz. 500 dollar bilan boshlasa bo'ladi biznes. Ketdik. Kutaman telefonlar mana aloqada. Yo, to'rani o'zlari ham bitta chiqarib beradi. Menga qara, nariga briket chiqaradi, nariga deyot. Qo'shinda necha sinf edi? 7. Hop, nechaga kirding? 15. Hop, nechaga kirding? 19. 4 yil bo'ldimi? 4 yilmi, 5 yilmi? 5 yil bo'ldi. 5 yil bo'ldi. Mana Kiyo to'rani o'zi bir oydan keyin to'ylar bo'lyapti. Chatga chavormasizlar, endi bitta like bosib yuborasizlar shuchun. Bir oydan keyin uylayapti, to'g'ri. Bir oydan keyin emas, shu sentabrda. Balkim siz video ko'rayotgan paytingizda uylanmay bo'lgan ular. Chiqaryapti, o'zing ko'rsatib ber, o'sha detski maktabda chiqarganingdek chiqar. Bu paytda kichikroq edi. Bo'ldi, bo'lar. Gap yo'q. Mana bundan tashqari bizda traktorga ulaydigan stanoy bor. To'g'risini aytsam, oldinda mushtugini jicha restoratsiyasi qilish kerak. Zakaz bersangiz, restoratsiya qilib berishadi. Sotib olamiz, ya'ni g'ish chiqaradigan stanoy. Taxminan bir kunda 5000 tagacha g'ish chiqarsa bo'ladi. Bundan ham ko'p chiqarsa bo'ladi, lekin 5000 tadan eng minimalisi 5000 ta. Oddiy xom g'ish chiqaradigan stanoyimiz bor. Tak. Bu zakazlar bular. To'g'risini aytsam, mana oddiy xom g'ish chiqaradi, buni g'ishidan hozir mana bu yerda bor ekan g'ishidan, sizlarga g'ishini ko'rsatay mana. Mana g'ishi. Ana shu stanoyda g'ishlari. Bu stanoydan ham kerak bo'lsa nima qilamiz? Mana buni qishga emas, bahorgi sezonga, ya'ni ko'mir briketdan keyin. Undan keyin shlakoblok stanoklarimiz bor. Mana. Ya'ni tumbani chiqaradigan shlakoblok stanoklarni yasaymiz. Oddiy stanoklar. Stanoklarda ichida zo'r xususiyati bor. Bitta chiqarganda 5 xil g'ish chiqaradi. Kerak bo'lsa mana bunaqa ramkali stan bir kecha blok chiqaradigan stanoklarni yasaymiz. Toshkent maxsus Toshkent uchun balonlar yetib berishdi. Mana bunaqa balon bor edi. Maxsus Toshkentda chiqarilishi uchun eski soylar ham ko'mpech bechora so'qatib olgan deb. Ya'ni 32 ga 16 5 talik shlakoblok stanogi bor kerak bo'lsa. Kimgadir kerak bo'lib qolsa bundan tashqari mana bu stanogimiz bor. To'g'risini aytsam sotib olganman. No sotib olgandan keyin o'zim bitta ishdan chiqib ketdim. Tayyor stanok. Mana shlakoblokka qo'shiladigan bunaqalarimiz bor mana. Shapkalarimiz. Kimgadir nobodi ustalar, kimdir kerak bo'lib qolsa telefon qilsalaring, mana shu stanokni sotib olaman. Stanok polni hamma jihozlar bor. Uni reduktori, ana ikkita vibratori bor. Ikkita tayda turadi, ikkita orqa oldida, yonida turadi vibrator. Agar adashmayotgan bo'lsam, qoliblari bor. Ikkita stanok mana, bitta ikkita stanok. Bu bittasini yarimi yo'q, mana uni 100% hamma yo'q bor. Bundan tashqari mishalkasi bor, mana. Faqat mishalkasini reduktor bilan motorini qo'yish kerak. Reduktori deydi taxminan 3.5 million, 1 million atrofida motor. Ovozlar qolganiga bitta yaxshi usta bo'lsa, shuni yig'ib olsa bo'ldi, ishlaydi. Hamma zapchaslari bor. Reduktor, ko'ryapsizlarmi? Hamma yo'q bor. Kimdir bu narsa